Hürmetli okutucular, mana bu yılki oku yılımız ham tügedi. Bu yıl ham biz yaxshi neticelerge erişdik. Okuvçularımız fan olimpiyadalarda yaxshi o'rinlarni olishdi. Bu uchun albatta men sizlardan minnatdorman. Bilasizlarmi? Bugungi yig'ilishimizdan maqsad men bugun sizlarga bir gapni ochiq aytmoqchiman. Mana biz ancha yillardan beri yaxshi birga ishladik, bir oila bo'ldik. Endi esa men nafaqaga chiqmoqchiman. Bu yildan boshlab men o'z lavozimimni boshqa bir insonga topshirmoqchiman. Nega tinchlikmi? O'rtoqlar, tinchlaninglar. Mana xaxu deguncha 35 yil ham o'tib ketibdi. Mana qarangki, ko'z ochib yumguncha nafaqa vaqti ham yetib ketdi. Demak, men o'zimga o'zim qaror qildimki, bu yil nafaqaga chiqaman. Lekin sizlarga katta rahmat, meni ko'nglimni ko'targanlar uchun. Nodir Jalolovich, hali yoshsiz-ku, nega nafaqaga ketib olmadi vas? Bizani xafa qilib gapiringlar qizlar, ne? Nafaqaga chiqib ham ishlasiz bo'ladi-ku, nima birdan ketadigan bo'lib qoldingiz? Lekin men qaror qilib bo'ldim. Hamda boshqarmamizga o'zim ma'qul ko'rgan nomzodimni aytdim. Ularga ham ma'qul bo'ldi. Demak, endi yangi o'quv yilidan boshlab u sizning yangi direktoringiz bo'ladi. Ha, albatta. Direktor lavozimiga meni tayinlashadi. Chunki men direktor o'rinbosari lavozimida ishlayman-ku. Direktor ishdan ketsa, o'rinbosar direktor o'rniga o'tiradi. Qolaversa, bu yerdagilar orasida maktabning past balandini mendan yaxshi biladiganlar topilmaydi. Tajribam ham yetarli. Orzuing ushalishiga ozgina qoldi, o'tkir. O'rtoqlar, demak, yangi o'quv yilidan boshlab maktabimiz direktori etib tajribali, bilimli, fan olimpiadalarida doimiy ravishda faxrli o'rinni olib kelayotgan ajoyib ustozimiz Zafar Lazizovni direktorlikka lozim deb topdik. Nodir Jalolovich, axir men qanaqasiga hali to'g'risiyap bu lavozimga hali tayyor emasman. Zafarjon, men sizga to'liq ishonaman. Siz bu ishni eplay olasiz. O'tkir aka, hech kutilmagan ish bo'ldi-ya. Axir direktor bo'lishim aniq. Direktor bo'lsam, sizni mo'g'in qilib olaman deb va'da bergandingiz. Bu cholchi hammamizni dog'da qoldirdi. O'zi pismayib yurib, boshqarma boshlig'i bilan ishni pishirib qo'yibdi. Bu Zafarnichi qanday bo'lmasin bu lavozimidan bo'shataman. Faqat bunga sizning yordamingiz kerak bo'ladi. Shu paytgacha yordam berib kelyapman. Bu yoqiga ham yordam beraman. Shu Zafar cholga nima qildi ekan? O'zini nomzod qilib tavsiya qilish uchun. Bilmadim. O'zi bu Zafar deganlari ham chekkada yurib ishini qiladiganlardan ekan. Bu cholga ham qoyil qolmadim. Ketarkansan ozgina bildirib qo'ymaydimi? Endi atten qilishimizning foydasi yo'q. Bu yog'iga xushyor bo'lishimiz kerak. Men qarang. Balki hali ham kech emasdir. Bir gaplashib ko'rarsiz. Endi foydasi yo'q, Nozimaxon. To'xtang. Direktor bo'lish uchun xo'sh, birinchi muvvim bo'lib ishlash kerak-ku. Demak, direktor bo'lishga haqqi yo'q. Bu yerda nimadir bor. Nozimaxon, unaqa emas. Zafar
Bundan 5-6 yıl oldun muammo bo'lib ishlardi. Sog'lig'iga muammo bo'lgandan keyin ishdan ketib 2 yilcha davolandi. Qaytib kelib bilmadim nimagadir o'qituvchilikni ravo ko'rdi o'ziga. Gap bu yoqda deng. Bu rahbarlikni xohlab qolgandirlar-da. Bunisidan xabarim yo'q. Lekinchi bunga ekalamiz. Chora ko'rishimiz kerak. Nodir Jalolovich, Abdurustan qayerdan keldi bu fikr? Axir men rahbarlik lavozimida hech ishlab ko'rmaganman. Bu Abdurustan chiqqan fikr emas, Zafarjon. Axir men sizni 20 yildan buyon bilaman. Siz o'z kasbini fidoyisiz. O'z kasbingizni sevasiz. Undan biron manfaat ko'zlamaysiz. To'g'ri, rahbarlik oson emas. Lekin kasbga bo'lgan muhabbat har qanday qiyinchilikni yengishga yordam beradi. Mana shunday ekan, siz cho'chimang. Boshida men o'zim yordam beraman. Sekin asta eblay ketasiz. Va undan tashqari bir mahallar shunday ishlarni qilgansiz. Direktor ma'uni bo'lib ishlagansiz. O'shanda ham yaxshi faoliyat ko'rsatgansiz. O'z ishingizni a'lo darajada eplagansiz. Mana hozir ham salomatligingiz joyida, siz bemalol eplay olasiz. Nodir Jalolovich, avvalo ishonch uchun rahmat. Endi odatda rahbar lavozimidan ketsa, uni o'rniga tabiiyki uni o'rinbosari davom ettirish kerak ishini. Har holda ular shu sohani ichida yurgan odamlar. Balki gapingiz to'g'ridir. Lekin O'tkir hali direktorlik lavozimiga loyiq emas. U hali ancha o'rganishi kerak. Shunday ekan, yangi lavozimga qo'rqmasdan tayyorgarlik ko'ravering. Mayli ku-ya, lekin ular norozilik bildirishmasmikan? Odatda rahbarlikka 3 nomzod ko'rsatilishi kerak. Keyinchalik ular muammo chiqarmasmikan? Yo'q, unday bo'lmaydi. Bo'lim boshlig'i ham sizni juda yaxshi biladi. Men sizni nomzodingizni aytganimda ular ham so'zsiz ma'qulladilar. Hech qanday tanlovlarsiz bemalol sizni tayinlashimni aytdilar. Sizni o'quvchilaringiz doimo fan olimpiadalarida g'olib bo'lib, tumanga obro' olib kelishgan. O'zingiz ham fan olimpiadalarida qatnashib, doimiy ravishda xalq ta'limi tomonidan yaxshi obro'lar olib kelgansiz. Qolaversa, zamon bilan hamnafas o'qituvchisiz. Hozirgi yoshlar bilan hamnafassiz. Ha endi qisqa qilib aytganda haqiqiy direktorsiz-da. Rahmat, salomat bo'ling. Ancha kuch berdingiz. Xohlasa ishonchingizni oqlayman deb harakat qilaman. Albatta. Dadasi? Choy damladim, keling. Bo'ldi, mana chiqayapman.
Açıra kudamla değil mi? Kanım koyucu. Dadası. Hmm. Tuygeyem iki ay kaldı. Hali biz pazarlık kılgenimiz yok. Siz işinizden artmıyorsunuz. Avalları yakşamba külleri uyda oturardınız. Şimdi dam oluş külleri hem işleyapsız. Direktör bugün izgi bana bir yıldan açtı. Sadece işinizi yengirleştirseniz buladı ki o. Bu tür işte pazarlık kaçan varamız dadası? O vahime kime hali vakt var o? Hem çoşasın. Siz vakt vardı, vakt acıratmasayız. Ertege iki ayağımız bitti, etiket kılgende şaşırıp kalamız akır. Sen köpeğim kalı kurma gene. Haması buladı. Ham musulmançılığım asla sekildi bilen de hatı. Akır biz toy kılı yapmız ki. Yapmaz. Ha hop. Hop de yapan o. Nasıl de yapan mı? Buldu. Bana şu yakşambı, Xudo xohlasa bozorga borib kelamiz. Dadasi. Shu nimagadir ko'nglim g'ash. Bu nima deganing? Bozorga olib bormayotganimga nayrang qilyapsanmi? Yo'q, dadasi. Bu gapga to'yga aloqasi yo'q. Shunchaki aytdim-da. İşte ehtiyot bo'ling, dadasi. Rosa vahim etsin. Ha, saat neçi buldu? 8 bu kaldı. İşte borçum kere. Ne kadar? Keçkurunga aşk koyular. Ha. Bu aşk iyiliği bir gün. Ha. Kimlerim tayyar mı? Tayyar hamas dadası. Bu da yaş oturup duruyla bu sen. Gelin. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Ana oğlum gel tuşkur. Ne ma gelsin? Bu kız dersinden ular olsam ölüp öldüm. Dersimi buzardı, mektepki boyanıp gelirdi. Kamge telefon oyna kurtardı derslerde. O zinç çarap olmasız bu muydu? İzazı. Hani gel bu? Hadi içim yapma. İzazı. Ne ma gel? Ne mi buldu? Maktab içki tatlı koydalarını uzatmak için ben kereli cöyü kapatıyorum. Ya nadir ağam. Bu mesele taşkarda kurulayan arsaması bu. Özümüz iç kanun koydamız. Bunu özümüzü bana şöyle halkı ziyan buladı. Ben bilmiyim ha. Bu sınıfta ders okumayayım ha. Bu kızı başka sınıf kut kızı. Ben başka sınıf yotmayayım ha. Kere bu sözler hareketsin. Ben korvasını bir geç öperliğini. Yezazı. Ustoz gapirgan mı xo'p deb turgan. Ma bilmadim, qanaqa chora ko'rasiz, nima qilasiz, lekin men bu sinfga dars o'tmayman. Nima qilsiz shuni qilaveraman. Qilib bo'lsa ham shu o'quv yilini boshida direktor bo'lishim kerak. O'tkir aka yaxshimisiz? Hozir bir voqeani guvohi bo'ldim. Qanaqa voqea? O'quvchi qizlarimizdan bittasi direktor xonasidan yig'lab chiqib ketdi. Yo'q, sababini bildingizmi? Bilmadim sababini. Balki direktorimizning bir biz bilmagan bir hunari bormikan, ha? Kim biladi deysiz? Endi pullari ko'payib, har xil qiliqlar chiqarayotgandirlar deydi. Buni Nozimaxon, tagiga yetishimiz kerak. Bunda bir gap borga o'xshaydi.
tagiga yetishi hojati ham yo'q. O'zi aniq bo'laveradi. Yaqinda bo'lib o'tadigan fan olimpiadasiga o'quvchilarni yana ham mustahkamroq qilib tayyorlash kerak. Kim? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Sizmi direktor? Ha, mana. Qani, o'tiring, marhamat. Ezoza Sabirovning onasi bo'laman. Xo'p, xush kelibsiz. Uzr, sizlarni bezovta qildim. Yo'q, hech qisi yo'q. Bu nima degan gap bu? 2 kunni birida o'qituvchilar qizimga tarbiya berishadi, urushishadi. Men qizimni dakka yetishtirish uchun jo'natayotganim yo'q bo'lamanmi? Kecha xonangizga olib kirishibdi qizimni. Hey, yo, biya koyib beribsiz qizimni. Kundan kunga maktabdan ko'ngli qovatdi. Qizim bechorani. O'zingizni bosib oling. Hech kim qizingizni nohaqdan urishgan yo'q. İltimaslar çıkıp duruyorlar. Kim uzun çakar ama. Öyle mi? Keçe kız yüzü ustazı okurdu. O gün de derske boyarın girerken onun üstüye ustazını derske halat verirken şu bayız bir iki nasihat qilib dakki berdik xolos. O'qituvchilar dars eplab bera olmagandan keyin o'quvchilar zerikkandan bo'yanib o'tiradi darsda. O'quvchilar darsga qiziqmayaptimi? Demak, o'qituvchi aybdor. Men qarang opajon. O'qituvchilarni ayblashdan oldin avvalo ota-ona uyda farzandini to'g'ri yurishi, to'g'ri turishi, darslarga muntazam qatnashganini tekshirish kerak. Bola bilan gaplashish kerak ota-ona. Nazorat qilish kerak. Agar unda ham bo'lmasa, ana keyin o'qituvchidan xabar bo'lsa bo'ladi. Gaplashaman. Qachon qarasa maktabga borgim kelmaydi deydi. Doim meni ustozlarim urishadi deydi. Qizim maktabdan sovib ketyapti. Bunga faqat o'qituvchilar aybdor. Ustingizdan arz qilaman. Men shunday qo'yib qo'yma bu narsani. Odina. Labbay dadasi. Labbay. Men biroz aylanib kelaman hozir. Xo'p. Qayerga ketyapsiz? Ha, bir ko'chaga chiqib. Ochiq havoga chiqib kelay. Dadasi ovqat tayyor bo'ldi. Suzaman deyapman. Qayerga ketyapsiz? Tinchlikmi? Ovqatni o'zingizlar bemalol suzib yuboringlar. Men bir ko'chaga chiqib, toza havoda bir aylanib kelay. Dadasi, tezroq keling. Ovqatni siz kelganingizdan keyin suzaman. Bo'pti. Ehtiyot bo'ling dadasi. Ko'p qop ketmang-a. Xo'p, xavotir olmanglar. Odamlar qiziqi. Bir qarasang, ko'nglingni tog'dek ko'tarishadi. Bir qarasang, chilparchin qilishadi. Necha yillardan beri shu maktabda ishladim. O'quvchilarga sidqidildan bilim berdim. Ularning quvonchini ham, qayg'usini ham o'zimnikidek qabul qildim.
Hayotning ishlariga hayron qolasan kishi. Farzand tarbiyasiga ota-ona ko'proq mas'ul bo'lishlari kerak emasmi? O'quvchi maktabda bor yo'g'i 5 yoki 6 soat bo'ladi. Qolgan vaqti oilada o'tadi. Qo'sh. Uyasta ko'rgani qillar deb mejizga aytishmagan ekanda. Inson hayotda har xil vaziyatlarga duch kelar ekanda. Besh qo'l baravar emas deb. Yaxshilab surishtirishga ham imkon bermadingiz. Bilasizmi, yaqinda o'g'lim uylantirmoqchiman. O'shanga menga ochiq gap mansab kerak emas. Kimlardir ishdan ketishim xohlashayotgan ekan. Mayli, xursand bo'lishsin sizlar. Mana ariza. Bu ishingiz bilan ayrimlarni xursand qilgan bo'lasiz. Mayli, shular xursand bo'lsin. Menga to'rsiyap oila muhimroq. Arizaga sog'ligim tufayli deb yozdim. Istasangiz, bu ish bilan o'zimiz shug'ullanamiz. Yo'q. Kerak emas. To'y oldi eshitgan quloq qo'yam yaxshi emas. Arizamga o'z xohishim bilan sog'ligim ko'tarmagani uchun deb yozdim. Axir ishdan ketsangiz, ularga ayni muddao bo'ladi-ku. Mayli, shular xursand bo'lishsin. Hammasi yaxshilikka. Men arizaga sog'ligim tufayli deb yozdim. Qolgan hamma gap mana shu yerda qoladi. Mayli. Nima ham deymiz? Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q. Yana bir o'ylab ko'ring. Mayli. Xo'p. Mayli, tinch bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Odam zot dunyoga nima uchun keladi? Yashash uchun. Maqsadlarni amalga oshirish uchun. Kimdir bir pog'ona ko'tarilish uchun, kimdir oyoq ostida qolib tirgak bo'lish kerakmi? Shuncha gap-so'z, shuncha mashmasha. Muhim bir sinov. Mansab, boylik, uning ohangrabosi shunchalar kuchlimi? Yo u bir to'fonmikin? Xohlagan odamni har tarafga otadi. Direktorimiz ham yumshoqqina bo'lib olib qo'llarini qo'yib beribdilar. Ha, endi sog'ligini mazasi bo'lmagandan keyin qo'l qo'yib beradi-da. Oppa Nozimaxon. Ezozani onasi ham rosa bobladi-da. Ustingdan arz qilaman degani Zafarni suyak-suyagi o'tib ketdi. Aslida janjalni Nodira boshlab berdi. Ezozani direktor xonasiga olib kirmaganida Ezozani onasi arzdod qilmagan bo'larmidi?
Dadası, nega iki haftadan beri işe bormayapsız? Hozir aynı iş qizigan mahal bo'lsa, nima bormayapsiz? Onasi. Senga bitta gap aytishim kerak. Nima gap? Tinchlik? Ha, tinchlik. Men ishdan bo'shadim. Tinchlikmi dadasi? Tinchdi. O'zing ko'rding-ku. Lavozimga o'tirgandan beri tinmay ishladim. Qarasam eski kasalim yana qo'zayapti. O'shanga tinchgina bo'shab qo'ya qoldim. Holim bo'lmayapti. Ha, shunaqa de. Unda yaxshi qilibsiz. Hech bo'lmaganda ders o'tib tursangiz ham bo'lardi-ku. Ey yo'q, ey. Mayli dadasi, bizga sizning sog'lig'ingiz kerak. Ke bir narsani o'ylab qoldim. Shu tinchgina uyda bir repetitorlik ochib, o'zimga qulay vaqtda darslarni qo'yib, bolalarga uyda dars bersammikin deb o'ylab qoldim. Shovqinsiz, ha? Ha, shu. Endi to'g'risi gap, shovqinga umuman yuragim ko'tarmayapti. Mayli dadasi, o'zingizga qarang. Bizga sizning sog'lig'ingiz kerak. Endi doim yonimizda bo'lar ekansiz-da. Ha, shunaqa. Keling, bugun o'zimizga bir osh damlab beramiz. Ye. Ha, bo'ldi, ana kelin olding, endi kelining qilsin endi. Ha, deb o'zing yuguraversan. Kelin. Ha, kelin olib endim. Men ovqatlarim sizga yoqmay qoldimi? Yo, nima unaqa deysan? Senga yetadigani bor ekanmi? Sen qo'ligur oshpassan. Ey, seni ham bir dam olsin deyapman da. Kelin olding endi. Mazza qilib yashagin endi bu yog'i endi. Siz uchun ovqat qilish meni hech qachon charchatmaydi, dadajon desa. Mana shu gaplaringga boraman da. Rahmat. Men oshni boshladim. Ha, sodda xotini. Yosh bo'ladigan xursand bo'lishini qarang. Ha, Allohim. Hech bir ishing behikmat emas. Alo. Assalomu alaykum aka. Ha, yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi ishlar bilan? Ha, rahmat, rahmat, rahmat aka. Tabrigingizdan xursand bo'ldim aka. Ha, endi biz lavozimmi odamida aka. Bizda qali qayerda bo'lmasin o'z yo'l yurug'ini topib amallab ketaveradi aka. Bilasiz-ku. Ha, mayli, mayli aka. A, keling bir piyola choy ustida o'tirib gaplashamiz aka. Xo'p, xo'p aka. O'tkir, o'tkir. Lavozimlar muborak bo'lsin endi. Xo'sh, qani bu Zafar deganlari nima ishlar qilibdi-kan? Bu bizga kerak emas. O'zlaricha rejalar ham tuzib qo'yibdi. Ha, bunisi kerak bo'ladi. To'xtachi. Bu nima ekan? Bu pismiq juda yangiliklar qilgan ekan-ku. Yangicha usulda mana biz foydalanamiz.
qayerga shoshib ketyapsiz? Assalomu alaykum. Ona bola qizim bilan askarga gaptirashib qolganidik. Qizimni qidirib kelyotdim. Qizingiz bugun maktabga kelmadi. Uyda bo'lmasa qayerda bo'ladi? Nima bo'lgandi? Nega tortishib qolganmi deylar? Bilmadim. Juda erkalatib yubordimmi? Haddidan oshib ketdi. Tushuna olmay qoldim o'zim ham. Boshqara olmayapman. Direktriz to'g'ri aytgan ekan, tarbiyani ota-ona berish kerak ekan, maktab bilan aloqada bo'lib turish kerak ekan, asalim. Savdo-sotiq bilan bo'lib, bola tarbiyasini esdan chiqarib qo'ymasinga jonim. Mana oqibat, qizimga kuchim yetmay qoldi, ishonasizmi? Mayli, opa, qayg'urmang. Shunday bo'lishi kerak ekan-da. Alloh esasi, sanmisan qizim, qatlada sanma maktablarni qidirib yurma bolam. Dugonamnikida? Qaysi dugoningga ketasan? O'sha yerda o'tib tur qizim. Masalan, xavotir olib maktabda qidirib yuraman. Bo'ldi, 10 minutda boraman. O'sha yerda bo'lib tur jon qizim. Xo'p, xo'p bolam. Bolasini erkalatib, erkaladi. Mana oxiri nima bo'ldi? Bechora. Labi o'tkir aka. Tinchlikmi, nima gap? Xo'p, hozir kiraman. Tinchlikmi aka, ishqilib? Ovozi xavotirlik chiqdi. Ishqilib tinchlik bo'lsin-da. Tinchlikmi? Tinchlik emas, tinchlik emas. Nima bo'ldi? Odamimda qo'rqitmasdan tushuntirsangizchi? Olimpiadadagi hujjatlarni komissiya tekshiryapti. Qaysi olimpiada? Qaysi bo'lardi? O'sha Ezozaning javob varaqalarini tekshiryapti. O'quvchilarimizni birini onasi ustimizdan shikoyat qilibdi. Hamma olimpiadada faqat Ezoza g'olib chiqishi haqiqatdan emas debdi. Endi maxsus komissiya tuzilib Olimpiada qaytadan o'tkazilar ekan. Tushundingizmi? Agar Ezoza olgan baholariga loyiq bo'lmasa, bilib qo'ying, siz bilan men uchun yomon bo'ladi. Qayerdan ham bilardi? O'sha payt yaxshi javob bergan deymiz, bo'ldi. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Ular har xil usulda sinab ko'radi, Nozimaxon. Test ham, og'zaki ham, yozma ham sinab ko'radi. Shunaqa deng. Chora ko'rib qo'yamizmi? Bu nima deganingiz? Qaltsiz vaziyatda tavakkal qilib bo'lmaydi. Hozir har bitta xatomiz o'zimizga qarshi ishlashi mumkin. Shuning uchun ehtiyot bo'lishimiz kerak. Unda nima qilamiz? Bilmadim, bilmadim. Nimaga ham oxirini o'ylamadim. O'tkir aka, nimadir o'ylab toping. Nimadir qilishimiz kerak. Muammoni hal qilaylik. Yaxshiroq reja o'ylamasak bo'lmaydi. Rejani o'zi qolmadi-ku, Nozimaxon, rejani o'zi yo'q. Nima? Shu bilan hammasi tugadi demoqchimisiz? Bilmadim. O'tkir, sizni chaqirishimdan maqsad Ezoza birorta savolga javob bera olmadi. Bo'lishi mumkin emas aka. U bizda hamma savollarga to'liq javob bergan. Balki sizlarni oldinglarda hayajonlangandir. Hech qanday hayajon yo'q. Hatto eng oson savolga ham javob bera olgan yo'q. Qolaversa, olingan insholarda fikri ham sayoz. Imlo xatolari ham anchagina. Bu yerda shikoyatchi haq ekanligi shundoq ko'rinib turibdi. Bu Tuhmat aka, kimdir meni ko'ra olmaganda qilgan bu ishni. Ezozani balki qaytadan imtihondan o'tkazib ko'rarsa? Imtihonni hojat yo'q. Haqiqat yuzaga chiqib turibdi-yu. Uni oldinroq o'ylash kerak edi. Bu nima deganingiz aka? O'tiring joyingizga. O'zingiz boshladingiz. Endi meni eshiting. Faqat bu ish uchun emas,
boshqa ishlar uchun ham hali javob berasiz. Tushunmadim aka. E'zoza hammasini aytib berdi. Siz hali shu yosh bolaning gapiga ishonib menga ayb qo'yyapsizmi aka? O'zingizni ko'llikka solmang. Nodira degan o'qituvchi sizga yordam bergan. Barcha voqeani ipidan ignasigacha aytib berdi. Hozir qilgan ishlaringiz uchun yaxshigina javob berasiz. Alo, eshitaman. Zafarjon, yaxshimisiz? Rahmat, o'z tinchmisiz? Meni tanidingizmi? Albatta tanidim. Bir boshqarmaga keling. Nima gap, tinchlikmi? Ha, tinchlik. O'rningiz bo'shab qoldi. Kelib egallang. Tushunmadim. Boshqarmaga keling. Qolganini tushuntiraman. Mayli, mayli. Boraman. Salomat bo'ling. Xo'p. Qayerdan ham shu o'tkirga qo'shildim. Hamkasblarimni oldida ham sharmanda bo'ldim. Hammasi barbod bo'ldi deb o'ylagan edim. Ishimdan ham ayrilishim tayin edi. Lekin Zafar Lazizov menga imkon berdilar. Allohga shukr. Bag'ri keng muruvvatli inson ekanlar. Baraka topsin. Bundan buyog'iga bor kuchim bilan ishlayman. O'quvchilarga bilim berish yo'lida mehnatimni ayamayman. Zafar Lazizovni ishonchini albatta oqlayman. Ha, qizim xormilar. Va alaykum assalom. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Oyingiz uydamilar? Ha, uydam. Charchamayapsizlarmi o'zingizlar? Ha, chaqiring oyingizni. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Ha, yaxshi o'tiribsizlar. Charchamay keldingizmi? Rahmat, rahmat. O'zingizlar yaxshi o'tiribsizlar? Rahmat. Ovqatimiz tayyor. Tayyormi? Siz kiyimlaringizni almashtirib turingmisan? Biz ovqat suzamiz, xo'pmi? Yaxshi. Aziz shu qildinglarmi? Albatta, hammasi bor. Kelin poshsha?